Bizdan ko'p tashkilot rahbarlari norozi. Sababi ularning yelkasidagi mas'uliyatli ishlarni efir orqali ko'rsatyapmiz. Bugun ayrimlari biz bilan suhbatlashishni ham istamaydi. Ammo biz muammoni ko'rsatmasak, efir orqali muammoga yechim izlamasak, mamlakatimizda qachon rivojlanish bo'ladi? Biroq qancha muammoni ko'rsatmaylik, unga shunchaki befarq qarayotgan tashkilotlar ham yo'q emas. Mana masalan, Marlon shahar mas'ullari. Agarda yodingizda bo'lsa, shu yilning aprel oyida Marlon shahar Yangi hayot mahalla fuqarolar yig'inidagi Sufoliyor ko'chasida istiqomat qiluvchi aholini qiynayotgan muammolarni efir orqali ko'rsatgan edik. Maktabga to'xta mashinalar kelib ko'chalarni rasvo qilib ketdi. Unda fuqarolar suv ta'minoti korxonasi quvur o'tkazish maqsadida ko'chalarni kavlagani natijasida yomg'irli kunlarda loy, quruq havoda chang bo'layotganini aytib murojaat qilganlar. Ko'chasi mana shu ko'chalar asfalt bo'lyapti dedi, qani bo'lgan yo'q. Qildirib qo'yamiz deyishgan halda qildirishgan yo'q. Marlon shahar hokimining qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari muammo dasturga kiritilgani bir oy ichida yechim topish haqida va'da bergandi. 1 milliard 300 million so'm evaziga Muhammad Umar Building MCJ tomonidan g'olib deb e'lon qilingan ushbu ishlar amalga oshiriladi. Aholi suv muammosini aytib ham murojaat qilgan edi. Suv to'liq berilmayotgani, qo'shni mahalladan suv tashib ichayotganlari haqida arz qilgan fuqarolar muammosini suv ta'minoti korxonasi Marlon shahar bo'limi xodimlari muddatdan avval to'g'irlabdilar. 2 kun 3 kunda suvimiz keldi, xudoga shukr. Suvimiz kelib, ashi boqqa nasos qo'yishdi, suvimiz yaxshi, normal. Hamma yoqqa suv kiryapti, hojatxona, hammomlarga. 2 oy ichida suvimiz yaxshilab berishdi. Shu bitta suvni yaxshilashdi. Oradan 1.5 oy o'tib, biz manzilga yana bordik. Hech qanday asfalt ishlari amalga oshirilmagan. Aniqrog'i mas'ullar va'dasidan chiqmadi. Qo'ng'iroq qildik. Dasturga tushirganmiz, respublika tasdiqlab beradi, ana keyin ish boshlaymiz dedi. Ammo hokim o'rinbosari bizga intervyu berayotgan vaqtda dasturga tushirildi, bir oyda amalga oshiramiz degandi. Qachon biz taxminan kelsak bo'ladi, mana shu yerda asfalt bo'lganini ko'rish uchun. Cho'k ishlari amalga oshirganimizdan keyin 10-15 kunchida amalga oshiramiz asfalt. Bor yana 1 oydan keyin keladigan bo'lsak, manzilda o'sha asfalt bo'lgan bo'ladi. Bo'ladi, bo'ladi. Bajariladi. Fuqarolarning muammosi yana o'sha eski mavzu. Hozirgi issiq kunlarda ko'chalarning changi 2-3 barobarga kuchaygan. Shukrkim suv bor ekan, ko'chalar changi bosilsin deb suv sipadlar. Asfalt bo'lmadi. O'sha 11-chi moyda bo'lmadi. Endi nima bo'lyapti chekki? Bitta hamta muammo bo'lyaptim, uni bilmayapman-u. Omalekiga men o'zim ko'zim bilan ko'rdimki, o'g'lim ko'chani boshlarini, mundaroqlarni odamlar ko'lashyapti yana. Balkim o'shanga to'xtab turishibdimi? Buruli qilib olsa, ini qilamiz deyishyapti shekilli. Yomon ham ko'lab tashlashibdi yana ko'chalar boshini. Manzilga yana Marlon shahar hokimi o'rinbosarini chaqiramiz. Bundan 2 oy avval ko'tarilgan muammo va va'dalarni esga solamiz. Fuqarolar bilan uchrashib, o'z so'zini aytadi. Bo'ladi asfaltlaring, puli bor, mablag'i bor, asfaltlaringni qilib beramiz. Mana mas'ul odam, asosiy javobgar menman, shuni qildirib beramiz. Lekin buni hech kim o'zini-o'zi ko'lab yuborgan yo'q. Sizlarga suv tortish uchun, kanalizatsiya tortish uchun ko'langan joy. Lekin shahar imkoniyati birdaniga hamma joyda qila olmaymiz-da. Misol, uyingizda ham ittilab turibdi nevaringizga bugun tushmo beramiz, bunga bitta tuflo beramiz. Shu eng asosiy masalalar qilyapmiz, og'ir joylar. Bo'ldi meni joy endi. Ja rahbo bas. Buni ham lekin qilamiz, mablag'i bor. Kursi dasturlaringizni olib kelishingiz kerak edi siz. Yana eski va'dalar. Bo'ladi, mablag' ajratilgan, dastur tasdiqlangan. Bu yil hokim o'rinbosari iyul oyining oxirigacha ko'chalar obod bo'ladi deb va'da berdi. Fuqarolar esa yana bir oy kutishga ahd qildilar. Yana bitta imkon beraylik, iyun oyida qilib berishsa Nur ustiga nur, bularda ham yuzi yorug' bo'ladi. Bizniki ham hammaniki. Sizlarga ham uncha nima bo'lmaydi. Agar Ahrorbek u yo'q narsa bo'lganda, mana hozir ochiqlik. Yo'q, imkoniyatimiz yo'q, hozir qilib bera olmaymiz, aytaverardik. Mablag'i yo'q, dastur. Bor narsalik uchimiz gapiryapmiz. Agar yo'q narsa bo'lganda, men hozir ochiq oydan aytardim. Buning imkoniyati yo'q. Keyingi yilga qilamiz, yo'q, undan keyingi yilga qilamiz, aytaverardim. Hozir mablag'ingiz bor. Mablag' ajratilgan. Qancha mablag' ajratilgan? Yo, endi bitta imindan bitta emas, 2 milliard 700 million pulimiz bor. O'sha bir nechta joyga. 5-6 ko'chadagi. Keyin shunda qachondan ish boshlanadi? Nimani kutyapsizlar o'zi? 15-20 kun vaqt kerak edi. Oradan yana bir oy ham o'tdi, ammo asfaltdan darak bo'lmadi. Ko'chalar hamon o'sha. Agar bu ko'chani obod qilish maqsad bo'lmasa, nega unda hokimlik va'da beradi? Fuqarolar yana chang ko'chalarining muammosini aytib, turli tashkilotlar, korxonalar tomon yo'l olganlar. Xush, aholi bilan uchrashib, Marlon shahar hokimligi yana nima deb va'da berar ekan? Muammo hal bo'lishi uchun aholi yana qancha chang ko'chalarda yashashi kerak? Savollarimiz ko'p, unga aniq javob berguvchilar bormi?